ayolni ardoqlar ko'ngliga qarab, ayamay yer yuzin gavharlarini hofizday tanti bo'lib holiga baxsh bombegini olaylik. Labu hovuz qarshisida quyoshning zarra nurlarida tovlanib turgan naqshinkor madrasa beixtiyor mehrdan, muhabbatdan so'zlaydi. Rivoyatlarga ko'ra, o'tmishda amir o'z xazinachilaridan biriga katta ishonch bildirib, uzoq xorijiy davlatga xizmat safariga jo'natibdi. Yillar o'tibdi. G'aznachi o'z yurtiga qaytar chog'ida suyukli xotiniga arzirli sovg'a olish niyatida bozorlarni uzoq aylanibdi. Nihoyat, bir hind savdogaridan qimmatbaho yoqutlar bilan bezatilgan bir juft tilla baldoq sotib olibdi. Suyukli xotini Nodiraning esa negadir bu sovg'adan ko'ngli to'lmabdi. G'aznachi qabul qilinmagan sovg'ani olib, bozorda bir necha sandiq tillaga pullabdi. Ana shu tillalarga Buxoroning eng sergavjum joyi, Labuxovuz qarshisida me'moriy majmua bunyod etibdi. Bu betakror madrasani suyukli xotini nomi bilan Nodiraning devonbegi deb atabdi. Go'zal xotiniga esa bu imoratlar mendan sizga tuhfa, sizdan avlodlarga yodgor bo'lib qoladi debdi. Bu bir rivoyat. Aslida Labuxovuz ansambli tarkibiga kiruvchi Nodir devonbegi madrasasi 17-asrda Ashtarxoniylar sulolasidan bo'lgan Imomqulixon hukmronligi davrida bunyod etilgan. Bu davr Buxoroning eng gullab yashnagan davri sanaladi. Nodir devonbegi madrasasi 1622-1623-yillarda ko'tarilib, qad rostlagan. Nodir devonbegi dastlab bu madrasa sifatida buni qurdirmagan, balki karvonsaroy sifatida qurdirgan. Ma'lumki, 17-asrda Ashtarxoniylar sulolasi hukmronligi davrida Buxoro ko'plab sharq mamlakatlari va Rossiya bilan ko'plab savdo aloqalarini olib borayotgan mamlakatlardan biri edi. Savdo aloqalarida yildan yilga kuchayib borayotgan paytlarda ana shu ko'plab karvonsaroylarga ehtiyoj tug'ilgan paytlar edi. Nodir devonbegi ana shu Buxoroning markazida uzoq mamlakatlardan kelgan savdogarlar va sayyohlar uchun, demak, karvonsaroy qurilishini boshlab yuboradi. Oradan bir yil o'tgandan keyin muhtasham bu karvonsaroy qurilishi nihoyasiga yetadi. Juda ham hashamatli qurilgan edi. Man degan madrasalar bilan bemalol tenglasha oladigan jihatdan katta karvonsaroy qurilgan edi. Va tabiiyki, ana shu me'moriy inshootni ochilishda o'sha davrning hukmdorlari, davlat rahbari ishtirok etishi va Alloh nomidan oq fotiha berish kerak edi. Va Imomqulixon kelib, o'zining Nodir devonbegisi qurdirgan bu karvonsaroyni qurib juda ham hayratlanadi va savdogarchilikdan ko'ra ko'proq yoshlarimizga bilim o'rgatish, ma'naviyat o'rgatish maqsadida bu karvonsaroyga boshqacha tus berishni buyuradi. Ya'ni buni bundan buyon endi madrasa qilish zarurligini aytadi va tabiiyki, karvonsaroy qaytadan jihozlanib madrasa holatiga keltiriladi. Shu sababli madrasaga to'g'ri dolondan o'tib kiriladi va odatdagicha qurilgan madrasalardan farq qiladi. Unda ko'pchilik madrasalarga xos bo'lgan ayvonlar ham, masjid va darsxona ham yo'q. Madrasaning ulug'vor peshtoqi, ikki qavatli ravoqlar qatori va guldastalar bilan hashamatli bo'lgan asosiy fasadi bir vaqtlari rang-barang koshinlar, naqshlar bilan bezatilgan ekan. Tirik mavjudotlarning rasmini solish din shariatiga to'g'ri kelmasa-da, xalq ichidan chiqqan ustalarning estetik dunyoqarashi voqelikdan chetda qolmagan. Madrasaning sirkor koshin bilan bezatilgan timpanlari, kompozitsiyasi parvoz qilayotgan laylaklar, chopayotgan ohular, stillashtirilgan gullar va bir-biriga chirmashib ketgan gulbandlar bilan boyitilgan. Asosiy fasad qoplamasining hozir faqat ayrim parchalarigina saqlanib qolgan. Imomqulixonning sadoqatli devonbegisi tomonidan o'sha davrda Labuxovuz bo'yida madrasaga qarama-qarshi tomonda yana bir tarixiy obida Nodir devonbegi xonaqosi ham bunyod etilgan. Ma'lumki, 7-8-asrlarda butun arab olamida, musulmon olamida sufiylik tariqati paydo bo'ladi va sufiylik tariqatiga ixlos qilgan kishilar ko'paya boradi. O'rta Osiyoda ana shunaqa sufiylik tariqatiga kirgan kishilar darveshlar jamoasi hisoblanadi. Ana shu darveshlar jamoasi uzlatga yuz tutib, toat ibodat bilan mashg'ul bo'lib va turli xil o'zlarining tariqat yo'lidagi xatmlarini ana shu xonaqolarda o'tkazganlar. Ana shular uchun Nodir devonbegi tomonidan ana shu bizlar ko'rib turganimiz Nodir devonbegi xonaqohi qad rostlagan.
Bu ansamblga o'zgacha provokorlik baxsh etib turgan Nodir Devonbegi xonasidagi shayboni labi hovuz suvida oynadek aks etib turadi. Shu sababli bu yodgorlik labi hovuz masjidi ham deb ataladi. Xonaxoning markaziy va asosiy binosi bu uning kvadrat shaklidagi katta zalidir. Zal devorlariga taxmonlar qurilgan. Bino burchaklarida darveshlar uchun yotoqxonalar va ikkinchi qavatga hamda tomga olib chiqadigan aylanma zinalar bor. Xonaxoning hovuz tomonga qaratib qurilgan fasadi ayniqsa serhasham qilib bezatilgan. Fasadning o'rtasida ulkan peshtoq bor. Uning ayrim yerlardagi koshin parchalari hozirgacha saqlanib qolingan. Peshtoq ikkala tomondan qalin to'garak guldastalar bilan mustahkamlangan. Qalin devorlardagi to'g'ri-to'r burchakli darchalarning panjaralari ko'kaldosh madrasasi singari koshinlar bilan bezatilgan. Binoning yon fasadlari ko'p marta, keyingi gal 1914-yilda qayta qurilgan. Xonaxo ichidagi dastlabki bezaklar bizgacha yetib kelmagan. 1955-yilda yodgorlik konstruksiyasi va fasadlarda saqlanib qolingan qoplama mustahkamlangan. Ashtarxoniylar sulolasi hukmronlik qilib turgan davrda, 17-asrning 20-yillarida qurilgan dastlabki bu ikki yodgorlik, ayniqsa Sernaqsh va Serhashamdir. Ular hanuzgacha minglab xorijlik sayyohlar e'tiborida. Har oqshom Devonbegi madrasasida Buxoro san'at ahli tomonidan namoyish etiladigan konsert dasturi esa bu purvoqor yodgorlikka yanada jilo bag'ishlab, uning sirini oshirayotgandir.